Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Termiz davlat muhandislik va agrotexnologiyalar universiteti aniq va tabiiy fanlar kafedrasi o'qituvchisi, kafedrasi oliy matematika fani o'qituvchisiman. Ism-familiyam Mingasharova Sevara Abdulla qizi. Bugun men sizlarga 2 va 3 tartibli determinantlar va ularning xossalariga doir qisqacha ma'lumotlar berib o'taman. Determinantlarni o'rganishdan oldin mavzumizga doir bo'lgan quyidagi rejalar bilan tanishib chiqamiz. Birinchi rejamiz 2 va 3 tartibli determinantlar hisoblash usullari. Ikkinchi rejamiz minor va algebra to'ldiruvchilar, uchinchisi esa determinantlarning xossalari deb nomlanadi. Demak, birinchi reja bo'yicha quyidagi mulohazalarni davom ettiramiz. Matematikaning qator masalalarni yechishda ma'lum xossalarga ega bo'lgan ifodalardan foydalaniladi. Bunday maxsus ifodalardan biri bular determinantlardir. Aytaylik, 4 ta A, B, C, D haqiqiy sonlar berilgan bo'lsin. Ushbu AD minus BC ayirma berilgan sonlarning yo'l va ustun ko'rinishda joylashtirilgan holati bo'lib, ularni quyidagicha ifodalash mumkin. Ya'ni, mana A, B, C, D ko'rinishlarda mana bu chiziqcha bilan, ya'ni modul ko'rinishidagi tayoqcha shaklda ifodalanadi. Demak, A, B, C, D determinantni hisoblashimiz uchun A ni D ga, C ni esa B ga ko'paytirib natijasini ayirishimiz kerak ekan. Bunday ko'rinishdagi ifoda ikkinchi tartibli determinant deyiladi. Bunda ikkinchi tartib deyishning sababi ikkita satr hamda ikkita ustundan iboratdir. Bu yerda A, B, C, D'larimiz determinantning elementlari. Bu yerda A, B va C, D'lar mos ravishda birinchi va ikkinchi satrlar, A, C va B, D'lar birinchi va ikkinchi ustunlar hisoblanadi. A bilan D bosh diagonal elementlari, B bilan C esa yordamchi diagonal elementlari. Ularni biz elementlar ko'rinishda ifodalasak, quyidagi holatda umumiy ko'rinishda ifodalanadi. Ya'ni A1 A1 2, A2 1, A2 2. Bu yerda 1 deganimiz birinchi satrning birinchi elementi. 1 2 esa birinchi satrning ikkinchi elementi ko'rinishida yoziladi. Agar ustun holatda bo'lsa, demak birinchi satrning birinchi ustunning birinchi elementi, ikkinchi ustunning ham birinchi elementi degan ma'noda ifodalanadi. Determinantlar delta yoki det A ko'rinishlarida belgilanadi. Determinantimiz bilan misolga e'tibor bering. Determinant 2, 4, 6, 8 ko'rinishidagi determinantni ishlashimiz kerak. Demak, ikkinchi tartib determinant berilyapti. Buni hisoblashimiz uchun 2 ni 8 ga, 6 ni esa 4 ga ko'paytirib, natijasini ayiramiz. Mana -8 chiqdi. Endi 3-tartibli matrisaning determinantini quyidagi shaklda yozish mumkin. Demak, A1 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 3, A2 1 2 2 2 3 3 1 3 2 3 3. Bu degani birinchi satrning birinchi elementi, birinchi satrning ikkinchi elementi, birinchi satrning uchinchi elementi. Bu esa ikkinchi satrning birinchi elementi, ikkinchi satrning ikkinchi elementi, ikkinchi satrning uchinchi elementi. Uchinchi satr ham xuddi shunday. Bu esa ustun holatda birinchi ustunning birinchi elementi, ikkinchi ustunning birinchi elementi, uchinchi ustunning birinchi elementi ko'rinishida ifodalanadi. Biz bunday 3-tartibli determinantlarni hisoblashdan oldin mana bu uchburchak usuliga e'tibor berishimiz kerak. Demak, 1 2 3 bosh diagonaldagi 3 ta elementni bir-biriga ko'paytiramiz. A1 1, A2 2, A3 3 elementlarni bir-biriga ko'paytiramiz. Va unga mos parallel uchburchaklarni bu pastdagi uchga olib kelamiz va pastdagi parallel uchburchakni yuqoridagi uchga olib kelamiz. Har bir ko'paytmani ko'paytirib natijasini qo'shamiz. Bunisi esa yordamchi diagonal, ya'ni teskari holat, yordamchi diagonal va unga parallel bo'lgan uchburchaklar ko'paytirib qo'shiladi va natijasi ayirib tashlanadi. Mana bu yerda shu ifoda tasvirlangan. Hozir mana ikkinchi misolda 3-tartibli determinantni hisoblanish jarayonini ko'ramiz. Demak, 1 6 2 elementlarimiz ko'paytirilyapti va yuqoridagi bosh diagonalning yuqoridagi parallel to'g'ri chizig'i, ya'ni 3 5 bir ko'paytirilib pastdagi 3 ga keladi, ya'ni 0 ga, 2 1 ko'paytirilib 4 ga boradi.
Xuddi shunday teskari holatimiz 4, 6, 0 ni ko'paytirib, 3, 2, 2 hamda 5, 1, 1 larni ko'paytirib natijalarni qo'shib, ikkala yig'indini ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Bular demak ikkinchi va uchinchi tartibli determinantlarni hisoblash usullari edi. Endi determinantning minor va algebra to'ldiruvchilari haqida gaplashamiz. Determinantning demak AIJ elementining MIJ minori deb shu element turgan satr va ustunni o'chirishdan hosil bo'lgan determinantga aytiladi. Masalan, 2, 3 elementning M2, 3 minorini topishimiz kerak bo'lsin. Bu yerda mana A2, 3 mana shu nuqtada turibdi. Demak, shu turgan ustun va satrlarni o'chirib tashlaymiz. Bizga qoladi M2, 3 da 1, 1, 1, 2, 3, 1, 3, 2. Bu yerda mana ikkinchi tartibli determinant hosil bo'ldi. Demak, bu minor ko'rinishida ifodalanadi. Endi bu minorning algebra to'ldiruvchilarini quyidagicha topamiz. Demak, -1 darajasida E plus K ni M ga E K ga ko'paytirsak, algebra to'ldiruvchi chiqadi. Demak, algebra to'ldiruvchi o'zining harfini bosh harfi bilan, ya'ni A harfi bilan belgilanadi, minor esa M harfi bilan belgilanadi. Uchinchi misolga e'tibor bering. Uchinchi misolimizda mana ifoda berilyapti. Shuni biz nima qilishimiz kerak? 1, 3 elementining algebra to'ldiruvchisini topishimiz kerak. Mana 1, 3 da 3 turibdi. E'tibor mana 1, 2, 1, 2, 2, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 3 mana. Shu 3 turgan ustun hamda satrni o'chirsak, bizga 1, 2, 3, 0 ikkinchi tartibli determinant qoladi. Va -1 darajasida mana 1 plus 3 turgan mana bu satr hamda ustun sonlarini bir-biriga qo'shamiz. 1 ga 3 ni qo'shganimizda 4, -1 ning juft darajasi musbat bo'lganligi uchun faqat bu determinantning qiymati chiqadi xolos. Ya'ni 1 ni 0 ga ko'paytiramiz 0, 2 ni 3 ga ko'paytiramiz 6. Ayirganimizda -1 chiqyapti. Bular demak algebra to'ldiruvchi va minorlarni topilish yo'llari ekan. Bu esa determinantning asosiy xossalari bo'lyapti. 3-rejamiz haqida tushuncha berib o'taman. Determinantning quyidagi xossalari mavjud. Demak, birinchi xossasi, determinantning biror satr yoki ustunini nollardan iborat bo'lsa, bu determinantning qiymati 0 ga teng bo'ladi. Mana, demak, ikkinchi satrimiz faqat nollardan iborat bo'lganligi uchun qiymat 0. Ikkinchi xossa, determinantning qiymatini biror songa ko'paytirish, uning biror satr ustunini elementlarini shu songa ko'paytirishga teng kuchlidir. Ya'ni, masalan, ikkinchi satrimizda biror k ga ko'paytirilgan bo'lsa, shu k ni determinant belgisidan tashqariga chiqarib yozishimiz mumkin ekan. Uchinchi xossamiz, matrisani transponerlash natijasida uning determinantining qiymati o'zgarmaydi. Ya'ni berilgan A matrisa uchun, demak A ning determinanti uning transponerlanganligi determinantiga teng ekan. Shu yerda transponerlash degan tushuncha haqida ham aytib ketaman. Transponerlash degani berilgan elementlar satr ko'rinishida yozilgan bo'lsa, ularni ustun shaklida yozib chiqish. Mana A11, 12, 13 imiz ustun shaklida, 21, 22, 23 ham ustun shakllarida yozilyapti. Bu transponerlash deyiladi va bu yerda hech qanday natija, qiymat o'zgarmaydi. To'rtinchi xossamiz esa determinantni ikkita satr yoki ikkita ustunning o'rni almashtirilsa, determinantning qiymati o'z ishorasini almashtiradi. Demak, bu yerda mana birinchi satr bilan ikkinchi satr turgan bo'lsa, ularning joyini almashtirsak, natijasi qarama-qarshisiga o'zgarar ekan. Beshinchi xossasi, ikkita bir xil satr, ya'ni yoki ustunga ega bo'lgan determinant 0 ga teng. Berilgan demak A11, 12, 13 dagi elementlar bilan 21, 22, 23 dagi elementlar bir xil bo'ladigan bo'lsa, natijasi 0 ga teng bo'ladi. Xuddi shunday 6-xossada esa ular biror songa proporsional bo'lsa ham natijasi 0 ga teng bo'ladi. Proporsional deganimizda, ya'ni masalan bu yerda 1, 2, 3 turgan bo'lsa, bu yerda esa 2, 4, 6 sonlari tursa, ya'ni bular 2 ga proporsional bo'lganligi uchun berilgan determinantning qiymati 0 ga teng bo'ladi. Bu xossalar bizga juda ham muhim, sababi misollar ishlashimizda juda foydali qo'l keladi. Asosiy xossalarimiz shulardan iborat edi. Bugungi mavzumiz haqida qisqacha ma'lumotlar shulardan iborat. Barchangizga e'tiborlaringiz uchun rahmat.